Hammaga assalomu alaykum. 4 kun narx obunachilari, bugun 21 avgust, haftamizning juma kuni. Kirib kelgan juma ayyomingiz muborak bo'lsin, do'stlar. Xudo xolasa, bugungi videomizda sizlar uchun potingalar narx-navosini sizlarga qo'llangancha ko'rsatib o'tamiz, do'stlar. Opalarimiz uchun, брат lar uchun, kichkina bolajonlar uchun, qizlar uchun, do'stlar, sizlarga potingalarni, тапочка larni narx-navosini sizlarga qo'llangancha ko'rsatib o'tamiz, do'stlar. Arzon bahoda bo'ladi, video davomida narx-navoni ko'rib borsanglar bo'ladi. Adreslarimiz ham, do'stlar, videomiz davomida sizlarga to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Kanalda videomizni boshladik, do'stlar, layklarni bosib qo'shib unutmanglar, ketdik esa. Apa, assalomu alaykum. Assalomu Yaxshimisiz, alaykum, qarmang, yaxshimisiz? yaxshimisiz? Baholar chiqib turibdi. Opalarimiz uchun nedan boshlaymiz, apa? Shu тапочка larimizni. Ova. Bular hammasi 20 ming so'mdan, shu yerda xohlagan тапочка lar hammasi. 20 ming so'mlik, do'stlar, скидка miz boshlandi. Bu yerda juft topiladi, hang? Hammasi jufti bor. Qarang. Hammasi 20 ming so'm. MNDlar ham bor, do'stlar. MNDlar ham bor yana. Bular ham 20 ming so'm, bular ham 20. Yana qaranglar. yuqoridagilar bor. Buni домашний aytib kiysam bo'ladi, Ova. apa. 20 ming so'm ham bor, do'stlar, tutganimiz juft topiladi. Yana bu yuqoridagilar hammasi 30 ming so'mdan. Yuqoridagilar, Ha, 30 ming so'mdan. MNDlar ham bor. Bunaşlar 30 ming so'mdan bemalol, qaranglar. 30 mingdan. Mana Hermes deysizlarmi? MND katta opalarimiz uchun MND deysizlarmi? Qaranglar, ajoyib bo'ladi. Peylar ham, подошка lar ham. Mana. Bundalar ham bor. Yoshi katta onalarimiz uchun. Opalarimiz uchun, do'stlar, yana. Qaranglar, 30 ming so'mdan neresi bu? Ha, 30 mingdan ular hammasi. Qaranglar, assortimentimiz ko'p bo'ladi, do'stlar. Assortimentimizda umuman muammo yo'q bo'ladi. Kelasizlar, tutasizlar, juftini qaranglar, do'stlar, to'p beradilar. Watch on my wrist, but I want that diamond. Niggas talk crazy when I pull up in sight. Mile high, run that shit back, bitch, I'm stylish. Drop top, big t-shirt, Billie Eilish. Watch on my wrist, but I want that diamond. Niggas talk crazy when I pull up in Bu yerdagi hammasi 40 ming so'mdan. Mana. MNDlar ham bor, do'stlar, 40 ming so'mdan. Hammasi 40 ming so'm. Вечерний aytib kiysam bo'ladi, hozir sezon Hamma. vaqti. Ya do'stlar, qaranglar, assortimentlarni qaranglar, har xil bo'ladi. Munjiqlar deysizlarmi? Xohlaganlaringiz 40 ming so'm. Sekkili desam. Sulansizlar boyni. Slanslar ham bor ekan, do'stlar. Ama qaranglar, assortimentlar ko'p do'stlar. Bundalar ham bor, yana qaranglar. Opalarimiz uchun. Mana. Qaranglar, 40 ming so'mdan. Xohlaganlaringiz 40 ming so'm Shunday deydilar. tutganlar do'stlar, 40 ming so'mdan bo'ladi. Yoshroq qizlar uchun nega, opa? Chiroyliroqlari. Bundalar 40 ham ming bor. so'mdan qizlar uchun. Ina bular ham Mana, qizlar, Trend. qaranglar. Oyoqlar ustida yengilgina turadi, og'ir emas. Mana, do'stlar, bemalol mana to'ylar ham kiysanglar bo'ladi, do'stlar. Bu yondagilar hammasi 60 ming so'mdan. 60 mingdan angmidi? Ha. Teminli bo'ladi, do'stlar. Mana. Bir qator ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana, hammasi, qaranglar, 60 ming so'mdan. 60 ming so'mdan hammasi скидка bahoda bo'ladi. Оптом bahoda xaridlash ko'rasizlar. Bundalar opa? Sezonga Bular ham atrofida 60 ming maktab so'm. sezonda 60 ming so'mdan bo'ladi. Bular bor 80 ming so'mdan. Bundalar, do'stlar, 80 80 ming so'mdan. Hozir o'qish boshlanayotir. Qizlar uchun bemalol to'piladi, hang maktab Ha, qorasi potinkalarni. Bular so'm. 80 ming so'm. Bu ko'rib turganlar, obunachilar, 80 ming so'm bo'ladi. Jufti bilan bemalol xarid etsanglar bo'ladi. Босоножка lar 50 ming so'mdan. Босоножка larimiz Сетка larimiz 50 ming so'm. Assortimentlarga qaranglar, вообще ko'p bo'ladi. Bu yoqda hammasi Hozir 50 hammasini ming so'm, ko'rsatamiz 60 desak, ming so'm. ne, videomiz cho'zilib ketadi, do'stlar. Bular so'm bu. 50 ming so'm. Bu ko'rib turganlar ham, do'stlar, yani bular ham 50 ming so'mdan bo'ladi. Bu tarafda ne, apa? Bu tarafdagi мужской lar hammasi 45 ming so'mdan. Hammasi ham 45 mingdan. Bular 25 ming. Emin do'stlar, 25 kattaroq ming. og'alarimiz uchun 44 25 ming razmer so'mdan bor. bular. 44 razmer bor. Bular 45 33 dan bor, gacha bor. Bular 36 dan 40 gacha, 40 36, 40 dan 44 gacha bor. Ha, razmerlar Bular bor. 40 dan 45 gacha. Bundan kichkina bolalar uchun Bular maktabchilar uchun hozir sezoni. Ava. 75 ming so'mdan beraman. 75 ming so'mdan bo'ladi, do'stlar. Ko'rib turganlaringiz, qaranglar. Har xil turdagilar 75 dan bo'ladi, obunachilar. Maktabchilar uchun hozir bular. Qandaylar, apa, kichkina Bularning bolalar? hammasi 45 ming so'mdan. Mana подростковый lar 30 ming so'm. Kichkina подростковый lar. 36 dan 40 gacha, 30 35 hamma razmerlari bor. Сетка larimiz 50 ming so'mdan. Сетка m bor, do'stlar. 50 ming so'mdan. 50 ming so'mdan bo'ladi. Mana, qaranglar. Hamma narsa скидка da kelaverasizlar. Мужской bo'ladi, do'stlar, женский Женский. bo'ladi, ko'rishingiz mumkin. Hammasi, qaranglar, оптом bahoda bo'ladi, скидка bahoda bo'ladi. Kichkina bolajonlar uchun ham bor, bemalol kelib turib, do'stlar. 10 ming so'm, 5 ming so'm, 20 ming so'm atrofida bemalol xaridlashaverasiz. Hammasi оптом bahoda bo'ladi, do'stlar. Videomizni shu yakunlaymiz, do'stlar. Videomiz yoqqan bo'lsa, do'stlar, bemalol layklarni bosib, kelishingiz mumkin bo'ladi. Adresimiz 4 yil bozorda joylashgan bo'ladi. Bu tarafdan kelsanglar, qaranglar, 555 aptekdan to'g'ri kelasizlar, tovuq bozor o'tgandan keyin oxir raqam joylashgan bo'ladi. Bu tarafdan kelsanglar ham bo'ladi. Avtobusdan ikki tarafdan to'g'ri kelasizlar, do'stlar. Bu yon tarafda, qaranglar. Bir de avtobusdan kelgan to'g'ri kelsanglar, yem chaqalarimiz joylashgan bo'ladi. O'tib kelsanglar, tovuq bozor boshlanmasdan burun, do'stlar. Угловой место bo'ladi. Bu tarafdan dollar bozor tarafdan ham to'g'ri kelsangiz bo'ladi, do'stlar. Bozorni как o'rtasi bo'ladi, центр bo'ladi. Bemalol kelib turib, скидка bahoda xaridlanishga ketaverasizlar. Layklarni bosib tursa, obuna bo'lib ko'rasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan To'rtko'l narx navo kanali bo'ldi, do'stlar.